Любой товарны Қытайдан оптом сайтынан топшын орғатаман 27 млн 557 525 рублі товар сатылыпты. Қазір Қытайдан товар алып келіш барған сәл осан болып орайды. 160 рублге кроссовка. Ең кәмінді өліп қойғанда 50 000 доллардан 100 000 долларға шы файдасы бол. Қытайдан алып келгенден көрі Өзбекистанның өзден алып сатқанан яқшы болады. Бұл біз күткен нәрсіміз. Бұл видео арқалы dünyodagi eng katta optim saytdan siz xohlagan tovarni topishni o'rgataman. Ya'ni siz Uzumda yoki Azonda qaysidir tovarni sotmoqchisiz, o'sha tovarni topolmayapsiz va hozir beradigan ma'lumotlar orqali siz o'sha tovarni eng katta optim saytidan topishingiz mumkin bo'ladi, juda ham oson va kargolarni ham premierni hisoblab o'taman. O'zbekistonga ham, Rossiyaga ham kargo orqali olib kelsa bo'ladi. Hozirgi videoda xohlagan tovaringizni, ya'ni любой tovarni Xitoydan optim saytidan topishni o'rgataman. U tovarlarni Moskvaga olib kelishingiz ham mumkin, O'zbekistonga olib kelishingiz ham mumkin bo'ladi va xohlagan tovaringizni topishni hozir o'rgataman. Demak, kompyuterga e'tibor beramiz, kompyuterni ekranga chiqarib qo'yamiz sizlarga foydali bo'lish uchun. Mening ismim Murodxo'jay Muhammadal, o'zimni tanishtirmayman. Onlayn savdoda 7 yillik o'qitga egaman, tajribaga egaman. Rossiyada o'qib, o'sha yerda biznes qilib, hozir Rossiyada ham biznes qilamiz, O'zbekistonda ham biznes qilamiz. Asosan oxirgi paytlar marketplace'larda ishlayapmiz. Rossiyada Azon Wildberries, O'zbekistonda Uzum Market va Wildberries marketplace'larda ishlab, o'zimiz savdo qilib va shogirdlarga ham shu narsani o'rgatib kelyapmiz. Mana bu videoyimiz esa ko'pchilik shogirdlarimizga va bizni ekran orqali kuzatib turgan, bizdan motivatsiya olayotgan biznesmenlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Demak, ketdik. Xohlagan tovarni Xitoydan topishni o'rganamiz. Bizga kerak bo'ladigan 1688 sayti, bu optim sayt, butun dunyo bo'yicha eng katta optim sayt mana shu bo'ladi, ya'ni Xitoyning sayti bo'ladi. Demak, sразу bundan boshlaymiz. Men xohlagan tovarni deganimning ma'nosi mana, aytaylik, Wildberriesdan tovar topdik. Wildberriesdan hamma tovar topsa bo'ladi. Azondan hamma tovar topsa bo'ladi. Masalan, Wildberries qulayroq bo'lgani uchun. Xo'p, demak, aytaylik, futbolka. Futbolkalarni ham bemalol topsa bo'ladi. Xitoy saytidan. Bu yerda men ko'rib qo'yganlarim savdosi zo'r bo'layotganlar. Masalan, mana bu shunaqa sotilyapti ekan. Savdosi kuchli bo'lganligi uchun sizlarga ko'rsataman deb reja qilib qo'ygandim. Demak, buni mana statistikasiga e'tibor beramiz. 28 kunda 22283 dona sotilibdi va bu 27 557 525 rubli tovar sotilibdi. 3 dona futbolka, 3 tasini nabor qilib sotar ekan. Mana bunaqa, mana nabor, 3 ta futbolka, buning ichida oq, qora va mana bu kulrang rangimi bor ekan. 300 ming dollarlik tovar sotilyapti bu yerda. 300 ming dollarlik foydasi. Bundan toza foydasi qancha qolyapti? Primerni aytaylik, 300 ming dollardan mana shu sotilayotgan nimasida eng kamida o'lib qolganda 50 ming dollardan 100 ming dollargacha foydasi bor. Bu juda ham katta sotuv bo'lyapti. Anchadan beri kiyim kechakni bozorga qaramagan ekanman. Bu yerda shunaqa kuchli savdo qilyapman. Hozir bu bitasi bor. Bu yerda 20 million rubli sotilayotgan tovar bor. 10 million rubl sotilayotgan tovarlar bor. Mayli, futbolka, kiyim kechak mayli, bu o'zimizda O'zbekistonda ham juda ko'p chiqadi. Xo'p, Wildberriesda mana obshiy qaraydigan bo'lsak, boshqa tovarlarni hozir bizga predlagat qiladi. Mana bu yerda paypoq, kiyim-kiyimlar, mana shu kiyimlar to'g'ri O'zbekistonda chiqadi. Xitoydan olib kelgandan ko'ra O'zbekistonni o'zidan olib sotgan ham yaxshi bo'ladi. Wildberriesda sotaman desangiz. Xo'p, aytaylik mana tufli. Mana shu jenski ayollarning tuflisi deydigan bo'lsak, davom topamiz endi. Xo'p, mana shu qizil ayollarning tuflisi. Xo'p, boshqa rangdagisi chiqdi. 228 yuanga. Xo'p, yana mana bu bardoviroq rangga chiqdi. 65 yuandan 80 yuangacha ekan. Bu yuanning narxini oldingi videoda ko'rib chiqqanmiz. Rublda 13 rubl bo'ladi, so'mda 1800 so'mga yaqin summa bo'ladi. Xo'p, 52 yuanga ham bor ekan, 62 52dan 62 gacha bu tovar kalitsiyasi ko'p olishingizga, masalan, 2 dona olsangiz 62 yuandan bo'lar ekan. 333 donadan ko'p olsangiz 60 dan bo'lar ekan va 3333 donadan ko'p olsangiz 52 yuan qilib berar ekan narxini. Men buni endi arzonroq variantlarni qidiryapman. 75 77 turibdi, 95 73 turibdi. Xo'p, 95 menimcha bu eng arzoni, boy aynan biz qizilini ko'rgandik, e'tibor bergan bo'lsangiz, qizili 70 yuan bu yerda alohida turibdi. Bu yerda har xil ranglari bilan birga e'tibor beringda mana 50 yuanga turibdi. 50 yuandan boshlanar ekan narxi. Xo'p. Endi ko'ramiz.
Hop, 10 donadan ko'p olinsa 50 yuandan berar ekan. Sotuvchini otsenkasi bu yerda 3,5 otsenka turibdi. Sotuvchini otsenkasi. Demak, bu degani yoki kachisvasi zo'r emas degani, yoki bo'lmasa dostavka qilishi balki sekinroq bo'lishi mumkin. Hop, shuning uchun har bitta razmerni alohida-alohida olsa bo'lar ekan. Mana 37-razmerdan boshlab 42-razmergacha qaysi razmer xadoy bo'lsa olsa bo'lar ekan. Mayli, bunga ko'p to'xtalib o'tilmaymiz. Masalan, tuflini topdik. Yaxshi. Xo'p, bundan chiqib ketamiz. Bizga yana qanaqa mahsulot qiziq bo'lishi mumkin? Xo'p, aytaylik. Krossovka, xo'p, keling, krossovka topamiz. Chunki krossovkani men boya ko'rdim, sotuvlar juda dahshat ekan. Xo'p, mana shu krossovkani men qidirmoqchiman. Rasmini belgilab olaman. Mana rasmini belgilab oldim. Xo'p, tovarni qidiraman. Oddiy oq krossovka. Buni arzon narxlari ham juda ham ko'p bo'lishi kerak. Xo'p, 29 yuan, 30 yuandan boshlandi narxlar. Xo'p, 49, 29, 24 yuan bor mana. Xo'p, 24 dan arzon 22.77 turibdi. Bu yerda boshqarang, buni menimcha oq rangi ham bo'lsa kerak. Arzonroq narx qidiramiz. Ha, mana. Xo'p, 12.5 yuan. Zo'r 13 rubldan bu degani qancha? 12. 160 rubl bo'lyapti. 160 rublga krossovka. Rublda bu degani почти 1.6 dollarda. Xo'p, bu yerda yana bor ekan o'sha 12.5 ga yuanga bor ekan. Xo'p. Xuddi shu oq krossovkani boya bittasini ko'rdim. Juda katta obyomda sotilyapti. Hozir ko'rsatib o'taman sizlarga. Keyin mana shunga kiraylik 12.5 yuan deganiga. Xo'p, otsenka bu yerda 3 ekan. 3 yo'q, bunga kirmaymiz. Chunki nimaga o'zi otsenkasi iloji boricha shu 4 dan baland bo'lgani yaxshi. 19 yuan bor, bu yerda 17.8 yuan bor. Mana shuni masalan bo'lishi mumkin. Qidirsa topilaveradi. Arzon narx otsenkasiga e'tibor beramiz. Mana masalan bu yerda 4 otsenka ekan. Yomon emas, boyiga 3 dan ko'ra shu yaxshi bizga. 600 donadan ko'p olinsa 17.8 yuandan berar ekan. Bu yerda razmeri endi 35-35 razmerdan boshlangan. Aynan ayollarning razmeri. Jenskiy razmer 37 dan 40 gacha ekan. Xo'p, qaysi razmer xadoy bo'lsa, ko'p sotiladigan bo'lsa olsa bo'laveradi bemalol. Xo'p, demak, hisoblaylik. Aytaylik 18 rubl 18 yuandan deydigan bo'lsak ham, 18 ni 10 ga ko'paytiramiz kalkulyatorda. 234 rubl. Yaxshi. Buni kargosi bizga qancha yetib keladi? Primerni. Xo'p, kargo Moskvaga yetib kelishi 1.5 dollardan boshlanadi. Og'irligi e'tibor berish kerak buni. Og'irligi 1 kg chiqmaydi krossovka. Kargoga 2 dollar qo'shadigan bo'lsak ham 434 rublga tushib qolar ekan. Bizga yetib kelishi mayli, buni aytaylik, men qo'shimcha qimmat narxi bilan hisoblayman. Bizga yetib kelishi bilan shu 450 rublga tushadigan bo'lsa ham, xo'p, o'ylaymanki yomon emas. Xo'p, krossovka jenskiy deyiligi hozirgi sana. Men boya bitta kuchli krossovka, juda ham katta obyomda sotayotgan krossovka ko'rgandim. Xo'p, 8650 dona sotayapti 27 kun ichida. Bu degani 13.884 dona sotayapti. Narxi o'rtacha hozir bu yerda 1344 rubl turibdi narx, lekin o'rtacha narx bu yerda teporada ko'rsatgan 1386 rubldan sotayotgan. Boyaga men sizlarga hisoblab bergan 450 rublga yetib kelyapti kachisvasi. Xo'p, qani mana shu kachisva. Qani bu tomonda ko'ramiz, boya ko'rganimiz. Kachisva o'xshaydimi yo'qmi aytasizlar? Xo'p. Xo'p, mana shunaqa razmer nimasi? Xo'p, o'xshash. O'xshash. Menimcha shu bir xil bo'lsa kerak. Xo'p, bir xilligini topishga harakat qilmadim. Mana aynan mana shuni o'zidan ham mana bu rasmiga qarab turib qidirsa bo'ladi. Men buni keyin nima qildim? Sizlarga ko'rsataman deb turib alohida esimga tushib qoldi. Masalan, mana buni o'zini qidiradigan bo'lsak ham alohida. Xo'p, boyaga qidirilgan narsadan deyarli topib bersa kerak. Xo'p, deyarli 1400 sotilyapti. Bizga 450 rublga tushyapti bu. Foydasi yomon emas. Wildbrassda komissiyalar nisbatan arzon bo'lganligi uchun foydasi yomon emas. Xo'p, albatta bu tovarni boyaga biz hisoblaganimiz 18 yuandan hisobladik. 17.8 dan boshlanar ekan narxi. Qimmatroqini olsangiz, kachisvasi yaxshiroq bo'lishi ham mumkin. Odzifi yaxshiroq bo'lishi mumkin masalan-da. Xo'p, mana 30 yuanliklar bor. Xo'p, mana 30 yuanlikni ko'raylik-da. Balki odzifi 4 dan balanddir buni. Odzifi 4. Xo'p,
xuddi shunaqa qilib qidirib topsa bo'ladi. Primerni hisoblab, foydalarigacha men hisoblab beryapman sizlarga qulay bo'lish uchun. Mana bu 12 yarim yuan degani esa boya aytganimizda juda ham odzifi yaxshi emasdi, 3 edi odzifi. Xo'p, demak, krossovkani topdik. Har qanaqa tovarni siz tovar qidirasizda, Wildberriesdami, Ozondami qidirasizda, mana shu rasm bo'yicha topsa bo'ladi. Bu qanday qilib topish? Priloženiyasini masalaga Telegram gruppamga tashlab qo'yaman. Telegram gruppaga qo'shilib turib, shu priloženiyani, men ishlatayotgan priloženiyani tikinga olib, tikinga o'rnatib olishingiz mumkin bo'ladi noutbukka. Xo'p, noutbukka o'rnatgandan keyin u juda ham qulay bo'lib qoladi topishga. Xohlagan tovar topsa bo'ladi. Men bu yoqda yana boshqa tovarlarni ham ko'rib qo'ygandim. Sizlarga ko'rsataman deb turib, vaqtimiz ko'p ketyapti. Har qanaqa tovar, masalan, mana 1688 saytda turibmiz. 1688 bilmaganlar uchun mayli Telegramga yozib ham qo'yaman uni. Xo'p, shunaqa har xil tovarlar hozir yozga kerak bo'ladigan, men boya video qilganimda tapichkalarni nima qildim, ko'rsatdim. Yozda juda ham ko'p sotiladi. Sezonli tovar hisoblanadi. Yoz, kuz, hozir bahor, yoz, kuz sotiladi va o'sha sovuq tushmagungacha. Xo'p, undan keyin agar nima bo'lsa, domashniy tapichkalar, uy ichida kiyiladigan tapichkalar zo'r bo'lishi mumkin. Xo'p, mana bu narsalarga ham qiziqqandim. Xo'p, yozda shunaqa ventilyatorlar, ventilyatormi, shunaqa. Mana bunaqa narsalar bor, o'tkal juda ham moda bo'ldi. Uzun marketda yaxshi sotildi O'zbekistonda o'tkalar. Shularni ham turlardan bor ekan. E, mana bu narxlarga e'tibor bermaymiz. Masalan, 6 yuan turgan bo'lsa, buni ham yana bir marta o'sha rasmi bo'yicha yana bitta qidiramizda. Aytaylik, buni endi 6 yuan emas, bundan orzorog'i ham topilib qolishi mumkin. Xullas, men sizlarga aytmoqchi bo'lganim, har bir qanaqadir tovar yoqib qoldi. 1688 ichidan qidirib turib, bu yerda har xil variant beradi. Sizga o'sha ventilyator deydigan bo'lsangiz ham bir 100 xil, bundan ham ko'p xil variant beradi sizga. U aynan o'sha mana shu tanladik-ku, aynan shuni eng arzonini topib olish uchun rasmi bo'yicha yana bir marta qidiramiz. Voy, 6 turganda mana qarayna, endi 3.96 turibdi. Qimmati ham bor, arzoni ham bor. O'sha sotuvchining odzifiga qarab turib, iloji boricha 4 dan baland odziflar sotuvchidan xarid qilganimiz yaxshi. Xo'p, bizda O'zbekistonga olib keladigan ham, Moskvaga olib keladigan ham bizni kargo hamkorlarimiz bor. O'zimiz o'quvchilarimizga shularni dannesini beramiz, ma'lumotini beramiz. Bemol ular bilan aloqaga chiqib turib, sotib olishlari mumkin bo'ladi. Xo'p, otsenkasi 4 ekan, yomon emas bu. Xo'p, nimadan boshlanyapti? 3.96 dan boshlanyapti. Bu biz kutgan narsa emas. 3.96 dan bu boshqa narsaning narxini qo'ygan. Mana bu qimmatroq, nisbatan qimmatroq narsa. Xo'p, xullas, mana shu joydan qidirib topsa bo'ladi. 6.6 turibdi. 6.6 dan arzoni ham bo'lishi mumkin, qimmati ham bo'lishi mumkin, har birasiga kirib ko'rish kerak. Aytmoqchi bo'lganim, mana bu Xitoy sayti butun dunyodagi eng katta optim sayt bo'ladi. Shu yerdan zakaz qilib, har qanaqa tovar topsa bo'ladi. Rasmi bo'yicha topish juda ham qulay bo'ladi sizga. Qaysidir tovar zo'r trendda ketyapti, analiz qildingiz, zo'rmi? Juda ham oson. Shunoq kirib turib, sotuvchini analiz qilinadi va biz yana bir narsa aytaman deb esimdan chiqdi. Bizni kargo hamkorlarimiz siz olmoqchi bo'lgan tovarni kachistasini ham Xitoy o'zidan turib tekshira olishadi. Pul perevodlari bo'yicha sizda Rossiyada bo'lsangiz, Rossiya bank kartasi bo'lsa, O'zbekistonda bo'lsangiz, O'zbekiston bank kartasi bo'lsa, juda ham oson. Hozir Xitoydan tovar olib kelish borgan sari oson bo'lib boryapti. Xullas, sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam shu edi. Sizlarda qanaqadir savollar paydo bo'lgan bo'lsa, sizlar Telegramda yozishingiz mumkin. Telefon nomerlaridan telefon qilib so'rashingiz mumkin va yana bir narsa e'lon qilishim kerak. 5-may kuni biz Xudo xohlasa jonli webinar o'tkazamiz. U yerda o'zingiz qiziqtirgan savollar biznes bo'yicha O'zbekistondagi uzun market uzumga kamroq to'xtalamiz, to'g'risi 5-chi kuni asosiy 5-chi kunda bo'ladigani Rossiyadagi bizneslar, Rossiyada Ozon, Wildberries va Avito haqida ko'proq to'xtalishga u yerdagi o'zimizning natijalarimiz, shogirdlarimiz natijasini sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Savollar to'plansa, o'sha efirda savol berishingiz mumkin yoki bizga Telegramda o'tib turib, mana shu telefon nomerlar ko'rsatilgan nomerlarga o'tib turib Telegramda savol berishingiz mumkin. Hamma mana bu videoda foydalangan priloženiyalarim Telegram gruppaga tashlab qo'yilgan bo'ladi. Gruppaga o'tib, a'zo bo'lib, u yerdagi o'sha men sizlarga foydali ma'lumotlar tashlaganimni ko'rib, o'zingizdan noutbukingizni o'rnatib olib, tovarlarni qidirishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr. Like, kommentariya va qo'llab-quvvatlaysizlar.